Guvohi bo'lganingizdek, kimdir harom go'sht sotib boyishni reja qilgan bo'lsa, boshqa birov ustachilik uchun kelib, o'zganing mol-mulkiga egalik qilishni maqsad qilgan. Biroq hozir tilga oladigan mavzuyimiz har qanday insonni tabini xira qiladi, Sevara. Endigina 18 yoshni qarshilagan yosh qizlarning o'z tanasini sotishdek nopok ishga qo'l urganiga qanday izoh berish mumkin? Ular shu yoshida bir uyning farishtali kelinchagi bo'lishi ham mumkin edi. Lekin bu yo'ldan ko'ra osongina pul topish maqsadida aysh ishratni ustun qo'yishdi. Shu mavzudagi lavha Andijondan tayyorlangan. Bu so'zlarni eshitish naqadar og'ir, aytilayotgan gaplar rost yoki yolg'on bizga qorong'u. Yuzini berkitayotganlar biroz avval ham yetti yot begonalar oldida ma'lum bir pullar evaziga tanasini ham yashirmaslikka shay turganlar edi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi, odam savdosi va noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish bo'limi tezkor xodimlar tomonidan Andijon shahrida o'tkazilgan tadbirda ko'cha tili bilan aytganda qo'shmachilik bilan shug'ullanayotganlar aniqlandi. İşte kız dedi, 500 bin bulardı dedi. Diyorlar, joy bulan dedi. Joy yalak da ben joy da aldım dedi. Joy yalak da veremem dedi. Kız da yalak da veresi. Kegamızdan kegin, şeri gömülen dedi. Kegamızdan kegin, bir taksi ketip aldı. Bir taqizga ber olasizlar dedi. O'z tanasini sotish istagini bildirgan fuqarolar endigina 17-18 yoshni qarshi olayotganlar. Nahotki ularning bu hayotda boshqa orzu istaklari bo'lmasa, qizlarni bu yo'lga chorlaganlar, farzandi qatori bo'lganlarni yomon yo'ldan qaytarish o'rniga jirkanch ishni ma'qul ko'rganlari juda ham ayanchli. Ularga bu jirkanch ishlarni amalga oshirishlari uchun 100 AQSh dollari evaziga o'z yashash xonadonidan sharoit yaratib bergan ham bor. Qilgan ishimdan pushaymonman. Men bu holatni bilmaganman, qanaqa bilmaganman. Men bu qizlarni bilmay ko'p qo'yibman. Uzr so'rayman, kechirim so'rayman. Aniqlangan holatlarga bundan ortiq to'xtalishni xohlamadik. Sababi ayon, shunchaki uyat. Mazkur holatlar yuzasidan hozirda tergovga qadar surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.